Yig'lama o'g'lim, hozir uyga vazifangni bajaramiz. Qani nima deyilgan ekan? Likopchada 5 ta olma turgandi. 5 ta bola kelib bittadan olma oldi, lekin likopchada yana bitta olma qoldi. Nimaga? Nimaga? 5 minus 5 teng 0 bo'lsa, yana bitta olma qolgan. Nimaga? Bunday ahmoqona masalalarni kim tuzgan o'zi? Nimaga? Nimaga biz bunday saviyasiz bo'lgan darsliklar uchun pul to'layapmiz? Nimaga bunday masalalarni maktab bolasi ishlashi kerak? Axir uni hatto professor ham tushunmayotgan bo'lsa, nimaga?